Milliy kurash yoshlarni vatanparvarlik, milliy g'urur va vatanga muhabbat ruhida tarbiyalashga, ularni mard, irodali va oliyjanob inson sifatida kamolga yetkazishga xizmat qiladi. Shu kunlarda joylarda 5 tashabbus olimpiadasi doirasida kurash bo'yicha Bosh prokuror kubogi musobaqasining tuman bosqichlari bo'lib o'tmoqda. Hozirgi lavhamiz shu xususda. Boysun tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabida joylashgan sport zalida o'tkazilgan mazkur musobaqa yurtdoshlarimiz, ayniqsa yosh avlod orasida milliy sport turlarini keng targ'ib etishga qaratilgan. Bellashuvda tumanning 4 ta sektorda saralab olingan iqtidorli yosh sportchilar ishtirok etishdi. Ular jismoniy tayyorgarliklari, chapdastlik va mahoratlari orqali o'z salohiyatlarini namoyish etishdi. Final yo'llanmasini qo'lga kiritgan ishtirokchilarga tuman prokuraturasi, tuman yoshlar ishlar bo'limlarining va hamkor tashkilotlarning esdalik sovg'alari topshiriladi. Musobaqa jarayonida sog'lom raqobat muhitini yaratib, ishtirokchilarning sportga bo'lgan qiziqishi, ruhiy va jismoniy tayyorgarligi alohida ko'zga tashlandi. G'olib va sovrindorlar hakamlar hay'ati tomonidan aniqlanib, ularga diplom, medal va esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbir so'ngida tashkilotchilar bu kabi musobaqalar yoshlar o'rtasida jismoniy faollikni oshirish, ularning ijtimoiy faolligini rag'batlantirish, shuningdek milliy an'analarimizga asoslangan sport turlarini keng ommalashtirishda muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidlashdi. Albatta, bu kabi tadbirlar yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda ham samarali vosita bo'lib xizmat qilmoqda.